Assalomu alaykum Vodiyot anjomlari kanalini kuzatib boruvchilar. Navbatdagi xom qayishdan tikilgan, ruchnoy qo'lda tikilgan navbatdagi 4 halqali juganimiz tayyor bo'ldi. Tizginlarigacha qayish qo'yilgan mana. Полный ручной работа, qo'lda tikilgan. To'g'alari ham nержавейкаdan chiroyli qilib qilingan. Hop. Jugan отдельный tema, buni so'lig'i, og'zidagi отдельный tema mana. Исторический quyma latin so'liqqa qilingan mana. Bu ulangan yeri yo'q. Polni quyma so'liq, eski so'liqqa qilingan. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani. Nomer qoldiramiz.